Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, kanalimiz a'zolari, Havas travertin ishchilari, ustalari mana yana xizmatlarda yangi ishlarini sizlarga taqdim etishda davom etadi. Ko'rib turganingizdek, uyimizning mana o'sha eski holati. Ana bu yoqlarda hozir o'sha kafelgiliklarimiz tortilib, devorda ustidan gruntovkalarimizni berib qo'yilgan. Bularimiz mana eshiklar bo'lsa mana almashgan, yangi qo'yilgan mana akfalarda. Hozir tayyorgarlik, ya'ni devorni tayyorlash ishlari olib borilyapti. Mana zinalarimiz esa xo'sh, ajoyib ishlangan. Bu yoqda travertinimiz yapilgandan keyin skochlarimiz olinib, hozir 3D holatga keltirish uchun mana skochlar yopishtirilyapti. O'sha tekis devorimiz. Inshaalloh kanalimizni kuzatib boringlar. Albatta oxirida chiroyli holatga keltirilganlarini va yanada yaxshiroq yangi ishlarni sizlarga havola etamiz.